Vatan deb gapirib qo'yish oson juda ham. Og'izdan chiqib ketishga oson. Vatan bilan maqtanish mumkin. Meni vatanim falondaqa deb. Yo'liga ham maqtanish mumkin. Maza qilib ham maqtanish mumkin. Jon kuydirib ham, yig'lab ham maqtanish mumkin. Shu qalbingizdagi o'sha tuproqqa, o'sha vatanga, shu elga, shu yurtga bo'lgan muhabbatingiz ota bobolarimiz, ulug'larimiz qanday aytgan bo'lsa shu darajada bo'lsin. Bir holni eshitib juda men afsuslandim. Vatan, vatan deyish mumkin. Lekin uni qotirib qo'yish kerak vatanni. Boshqa mamlakatga o'tgandan keyin 5 so'm bersa uni maqtavermaslik kerak-da. Har bir uchgan jism saralov uchun ushmas. Har bir uchgan jism saralov uchun ushmas. Yozda yoqqan qor ham rostagan.